Bugun yurtimizning barcha hududlarida bo'lgani kabi Ichki ishlar vazirligi tasarrufidagi ta'lim muassasalarida ham ustoz va murabbiylar kuni katta shodiyona sifatida nishonlanmoqda. Vazirlikning ixtisoslashtirilgan maktab-internatida siz mening tundagi yorug' yulduzim, nurli kunduzimsiz, aziz ustozim shiori ostida o'tkazilgan tantanali tadbir ham o'quvchilarning ustozlari uchun tayyorlagan chinakam sovg'asi bo'ldi. Tadbirni ixtisoslashtirilgan maktab-internati direktori ochdi va prezidentimizning O'zbekiston o'qituvchi va murabbiylarga yo'llagan tabrigini o'qib eshittirdi. Shuningdek, Xalq ta'limi vazirligi hamda Ichki ishlar vazirligining buyrug'iga muvofiq o'qituvchi va murabbiylar kuni munosabati bilan samarali faoliyat yuritib kelayotgan ta'lim tarbiya tizimida alohida o'rnak ko'rsatgan bir guruh o'qituvchi va murabbiylarga Xalq ta'limi allochisi, Xalq ta'limi fidoisi ko'krak nishonlari, faxriy yorliq, tashakkurnoma, esdalik sovg'alari topshirildi. Tadbirda ustoz va murabbiylarni sharaflab kuy va qo'shiqlar, she'rlar ijro etildi. Milliy raqslar namoyish etildi. Maktab-internat o'quvchilari buyuk allomalarimiz, atoqli shoir va adiblarimiz ijodidan namunalar aytib, turli tillarda ustozlarni tabriklashdi. O'quvchilarning o'ziga xos bayram tuhfalari ustozlar tomonidan iliq kutib olindi. Ustozlik maqomi, ustozning hurmati har bir shogird qalbida umrbod yashaydi. Boisi har bir inson hayot yo'lida ustozining bergan ta'lim-tarbiyasi bilan olg'a qadam tashlaydi. Bayram tadbirlari Ichki ishlar vazirligining barcha ta'lim dargohlarida ham davom etmoqda.